Garov mulki kredit evaziga bankka topshirildi. Fuqarolik ishlari bo'yicha Bayovut tumanlararo sudining 2024-yil 22-oktyabrdagi qaroriga asosan aksiyadorlik tijorat xalq banki foydasiga qarzdor fuqaro va boshqalardan 734 million 400 ming so'm kredit qarzini undirish to'g'risidagi ijro hujjati bo'yicha Majburiy ijro byurosi Xovos tumani bo'limi tomonidan ijro harakati olib borilgan. Berilgan ixtiyoriy muddatda qarzdorlik to'lanmaganligi sababli olib borilgan majburiy ijro harakatlari natijasida garov mulki hisoblangan Xovos tumani Istiqlol mahallasida joylashgan uy-joy xatlanib 821 million 200 ming so'm boshlang'ich narxda auksion savdosiga qo'yilgan. Majburiy ijro byurosi Xovos tumani bo'limi davlat xizmatchisi Botirjon Tog'ayev xabariga ko'ra, mazkur garov mulki o'tkazilgan auksion savdolarida sotilmaganligi sababli 10% arzonlashtirilgan 739 million 100 ming so'm narxda kredit qarzdorligi evaziga undiruvchi aksiyadorlik tijorat xalq banki balansiga topshirilgan. Sirdaryoga oid muhim xabar va yangiliklarni Sirdaryo sadosida kuzatib boring.